Hamaga assalomu alaykum. Hurmatli YouTube kuzatuvchilari, kanalimiz muxlislari, obunachilari, e'tiborlarga mana Allohimga beda shukrlar bo'lsin. Men ya'niki Sonboy o'z kanal admini Sonboyman. Allohga shukr, sog'-salomat vatanga qaytdik. Xudo xolosa inshaalloh o'z ishimizni boshlaymiz. Kanalimizni dadil rivojlantirish uchun o'z hissalaringizni qo'shishni sizlardan so'rab qolaman. Videolarimizni obuna bo'lmasdan ko'rayotgan yurtdoshlarimiz, kanalimiz muxlislariga murojaatim shu podpiska tugmachasini ekranlaringizda o'ng tomonda turgan obuna bo'ling tugmachasini bosib qo'yishlaringizni so'raymiz. Keyin yana bir so'rovnoma sizlardan, xudo xolosa ertaga yakshanba. Endi menda ikkita yo'nalish bor-da, o'shaning uchun sizlardan so'rovnoma yubordim. Ya'niki chorva hayvon bozori, mol bozori. Kim bu tarafda o'zimizni ishlab chiqarish kiyim bozori. Shuning uchun sizlardan so'rovnoma yuborib aytamizki, ertaga yakshanba kuni Buvayda tumani Yangiqo'rg'on shaharchasida chorva hayvon bozori, mol bozorlar, qo'y bozor narxlarini tanishtiraylikmi yo Uch ko'prik Boboshbek ishlab chiqarish kompleksidagi trikotaj mahsulotlari, ya'niki kiyimlar narxini ko'rsataylikmi? O'shani kommentariyaga yozib qolishlaringizni so'raymiz. Albatta, qaysi so'rovnomamiz ko'p talabnoma qabul qilsa, o'sha videoni chiqaramiz. Demoqchimanki, mol bozori bilan kiyim bozorida vaqti bir xil bo'lib qolyapti. Bir xil vaqtda ikki tarafga ulgura olmayman. O'shaning uchun qaysi tarafga tarozi og'irroq bo'lsa, o'sha tarafni chiqaramiz. Keyin yana bir menga o'zim sizlarga ilindim. O'zimda ichimdagi o'tgan emotsiyalarimni sizlarga ham ko'rsatishga harakat qildim. Demoqchimanki, xudo xolosa o'sha Moskvadan kelishda samolyotdagi videolardan ozgina qo'yib sizlarga ham ko'rsatishga. Endi bu kimgadir qiziq, samolyotga kimdir chiqqan, kimdir chiqmagan, tepadan atrofni kuzatgan bor, kuzatmagan bor-da, o'shaning uchun ayb kabi yurmaysizlar. Ozgina shu videomizdan keyin shu samolyotda uchgan Toshkentga tushishlarimizni qo'yib qo'yamiz. Videolarimiz yoqsa obязательно like bosishni unutmaysizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Xudo xolosa sizlarni kommentariyada o'z fikrlaringizni kutib qolamiz. Fikrlar qancha ko'p bo'lsa, kanalimiz rivoji ham o'shancha bo'ladi. Xudo xolosa, xizmatlaringizda Husanboy o'z kamina Husanboy. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Chekish va elektron sigaretalardan foydalanish man etiladi. Hojatxonani tungi kirishni belgilash va signalizatsiya emergency exit. Each emergency exit is marked with a limit sign.
Cooperman take one of them.